Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Extra PUBG Mobile YouTube kanali va mendan yangi video. Bugungi videoda Levi kartasida Mishten hamda Power Plant'dan qancha pul yig'ilishini hisoblab ko'rib chiqamiz. Okay. Bu video olishga menga Upper PUBG Mobile YouTube kanali yordam beradi. Ha, hozir u yonimda o'tiribdi. Gapirib qo'ysa bo'ladi obunachilaringga. Hammaga salom. Oldindan video oldidan like va podpiska bosishni unutmang. Biz birgalikda video olishga qaror qildik bugun. Hozir ko'chadamiz. To'g'risi anchadan beri uzun video chiqara olmayotgandim. O'tgan safargi bangga kirgan akkauntlar videosi 45 ta like yig'ibdi, lekin prosmotri kam, nima uchunligini men tushunib yetdim. Sizlarga bitta narsani aytib qo'ymoqchiman, videoni doim oxirigacha ko'rishga harakat qilinglar. Nima uchun? Sonuçun kirasizlar. I got 5 eliminations just now. Sizlar like bosib, comment yozib sirasi chiqib ketsanglar, YouTube hayron bo'ladi. Nima bu? Ko'rmas videoni oxirgacha ko'rmasdan turib yoki yarmigacha ko'rmasdan turib, o'zini-o'zi videoni yoqtirganday like bosdi deb uni rekomendatsiya tashlab bermay qoladi. Ne qo'yasiz ular? Shuning iloji boricha videolar qiziq, foydali bo'ladi, shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Sen qayoqqa o'tishmoqchisan, Mishten, Portland? Bo'ldi, men unda Power Plant'ga ketadigan bo'ldim. Xo'p, mana bu sariq narsa, dumaloqda olingan narsa nima deb o'ylashinglar mumkin. Bu narsani hozir men sizga tushuntirib o'tadigan. Be prepared. Dumaloqda qo'yadigan narsa bu loot yaxshi bo'ladigan joy. Uchrashinglar, ko'rsatib turgan narsa deb topiladi. Bolalar, mana shu joyda ovozim eshitilmay qopti. Mana shu sariq joy loot yaxshi bo'ladi degan ma'noda dumaloq qolib qo'yilgan, ya'ni 3 li bilan 3 li qopga 3 li ichidan 100% chiqadi o'sha joyda. Loot bo'ladigan, loot yaxshi bo'ladigan joydan sariq dumaloq qopdi. Mana shuni video montaj davomida aytib ketaman. Xullaslar, mana videoni birato'la ovozgina gapirib o'taman. Biroz PUBG ovozi baland bo'lib qoldi, eshitilmay qopti. Videoni oxirigacha ko'ringlar, video zo'r chiqadi, hali xolisi. Turjon olib chiqadi. Oxirda fight qilamiz, o'rtog'imlar, pullarni hisoblab ko'ramiz. Mana 3 lebron topildi. Kelishdim. Biz pul yig'ishimiz kerak. Mana shu o'rtadagi joylardan pulni yig'ib chiqaman. Yana 4 ta tanga topdik. Mana o'rtada pul qolandi. Ortada pul qolmadi. Yani, topga chiqdi. Hozir bitta uchli ishlayman ham chiqaman. Ko'rasizlar, aytdimmi sizlarga, mana shu dumaloq bor joylarda normal loot bo'ladi. Yana bitta chiqdi. Bu bunaqa joylarda odamlar ham ko'p bo'lishi mumkin. Arjada qizim. Hatta sayt qo'rish o'tganlar bilan yiqib qo'yaman. Kechkini Portland ham uchay kirib chiqishim kerak. Yo'lda hech narsa qolmadi. Endi bu tomoniga o'tamiz uyga. Yerda bironta joyi qoldirib o'tib ketsam, kommentariyalarda shu qoldirib o'tib ketibsiz deb aytib qo'ysanglar. Keyingi videolarda mana shunaqa xatolarni takrorlamaslikka harakat qilaman. Menimcha hozircha bir chegaradan chiroyli tutib ketamiz. Pul yo'q hozircha. 31 ta tanga yig'imiz. Bu yoqlarni ham qaraymiz. O'rtamni tutib bo'ldim. Shu ko'ramiz. Nechta tanga chiqardim? Bittagina. Shumot. Buning ichidan 5 ta tanga chiqishi kerak, yani kattaroq odam menimcha. Normal narsa ham chiqmoqchi. Aytdim, graza chiqdi. Nima grazadan ko'ra akim o'ynash yaxshi. Akim o'ynash afzal bilaman. Aman o'zini o'ynagan narsasi bo'ladi. Deb pul qolib ketyapti. Lutqimni yo'qoldik. Xo'p, bu yil lutqimagandim. Chunki yana qanday ochilmagan. Sandoqlar.
bolle kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Abzatimni yangi qo'shilganlar, rahmat. 225 ta qotib qoldik. 237 ta chiqarishlar, rahmat. Shunchalik qo'llab-quvvatlab, komment yozganlarga, like bosganlarga. Xudo xolisa 250 taga ham chiqamiz. Uchun maksimal poddeshka kutamizlarni. Xo'p, menimcha uje pur planta aniqman, sandiq tutdikan. Pur planta atrofi shart emas, pur planta ichi o'tqiladi. U 5 ta tanga topdim yana. Mana sandiqchalar bor ekan, qo'yib ketdim. Xo'p. Bola mashinaning ovoziga e'tibor bermaysizlar, men ko'chada qurtoqni o'rganganimda videoni olaman. Shuncha mehnatga yarasha endi like bilan badishib borsanglar bo'lgan. Bu ham pur bilan ichiga kiradi bu joyda ham. Chunki pur ostida mana shu zaburdan uyog'i o'zi pur bilan. Mana buni ustiga chiqib ko'ramiz. Pastda, popga tepasida shuni ham turibdi. Shuncha chiqib o'tirmadim oxirigacha. Keyin oxirida ikkalamiz bu joyga to'planib, qancha pul yetganimizni hisoblab ko'ramiz. Pastda ikki, tepada mana endi sekin mishdan tomon yuraman. Qo'yib oldim. Endi chaman boqdim. Pur plantdan topgan pullarimni sizga tashab qo'yib, mishkenni yordamlab beraman. Buni qo'yib ketdim, videoga olib chiqdim. Buni qo'yib ketdim. Mana shunday ishlayapti. Hop. Mana shu o'rtadagi mana 66 ta tanga yetgan ekan, shuni tashab qo'yib yordamlashib yuboraman. Oq qo'ymaslik uchun bundoq qilamiz. Bitta teshkani tashlab qo'yamiz. Ko'rinmay qoladim degandim. Kattaroq teshka bo'lganda ko'rinmay qoladi. Ancha asosiy joylarni nutqi bo'pti. Bizlar Naydviliga kira qolamiz. Ishdi asosiy binosi nutqini. Yo'lam menimcha unda yo'lam to'ldi. Yaqinda bo'ldi zo'r video chiqadi. Dastjiniyadan normalni yig'ib qo'ydim. Dastjini missiyani oson usulda bajarishni o'rgatib o'taman. Bir nechta dastjiniya bor. O'shani oson usulda bajarishni ko'rsatib o'taman va oxirida men o'sha dastjini ham bajargandan so'ng menga 10 ta premium list beradi. Keyin sizlar bilan birga taqdimni qo'lga kiritamiz. Ungacha bitta materialni ham olib qo'ysam bo'lmasdi. Avemik bo'ladi. Bu tomonlar bo'ldi, mechda endi shopping tomonlar. Hop. Ancha mishdan ko'proq pul chiqdi deb o'ylayman. Yo'li bo'ldimi? Bo'ldim, ketdi o'rtaga. Qaysi bo'ldi? Ha, hozir kirib chiqdim yo'li. Ketdi. O'rtaga boraydi, hammasini tashlasam mana tashlayman. 15 ta chiqdi menda, mana mayda chiqdi. Men ham 4 plantdan yetgan pullarim ham bor. Ha, mana ham chiqdi. Watch out. Yaxshi ketasiz. Qo'shib ketmaysizmi? 15 ta. Ya, biz mana kerak. 125 ta, 66 ta farq ko'rasizlar. Mishtenda ko'proq pul yig'ish ehtimolida bo'lar ekan. Va biz endi fight qilamiz. Qaysi uyga kira olasan? Bo'lmadi, mana buni sekiramiz. Hatto ochib qo'yaman, qiziqarli bo'lsa oxiri ham. Mana buni ochmabsan-ku, uchidan pul chiqadi. Bo'ldi, bo'lmaydi. 126 + 3 ta.
Bir yani bir yüzü 29 liradan yığılıbdı. Bir de sen de altından kaptı. Orada sen o joy gibi aldı. 3x diyor yani. Yakınlarsan sonra. Ama az bir şey. Ne bana bu yaptı? Zeynep. Çin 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 kıyattı, mutkulamazdı. Paket olup kaldı. Biz mutkulamızı. Az para diye, az rapas ettiği köşe. Bu tamam, ay panikel. Ля ты крыса. Нормально. А. Гранта сейчас что нароқа бармоқчи едим. Xullas bolalar, bugungi video shundan iborat edi. Agarda mana shunaqa videolar ko'p chiqishini xohlasangiz, like bosib padish qilinglar. Keyingi videoda Pashinki bilan skulni solishtirib ko'rishga harakat qilamiz. Unda keyingi videogacha xayr.